Yurtimizdagi barcha umumta'lim maktablarida bo'lgani kabi Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik liseyida ham birinchi qo'ng'iroq tadbiri o'tkazildi. Yangi o'quv yili boshlanishiga bag'ishlangan tantanali tadbir Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida tashkil etildi. Tadbirda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati ham ishtirok etib, Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomidan barcha ustozlar va yozgi ta'tildan qaytgan o'quvchilarni mustaqilligimizning 32 yilligi bilan samimiy muborakbod etdilar. Shuningdek, akademik liseyning o'tgan o'quv yili mobaynida erishgan yutuqlari sarhisob qilindi. Aytish joizki, joriy yil Toshkent shahrida o'tkazilgan jangovar tayyorgarlik bo'yicha ko'rgazmali chiqishlar 4 bosqichli respublika musobaqasi, Jaloliddin Manguberdi avlodlari Spartakiadasida litsey o'quvchilari munosib ishtirok etib, umumjamoa hisobida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdilar. Ichki ishlar vazirligi respublika akademik litseylar o'rtasida sport va jangovar tayyorgarlik bo'yicha Andijon akademik litsey o'quvchilari yuqori natijalarni qo'lga kiritayotganligi alohida e'tirof etilib, bundan keyin yanada yuqori natijalar ko'rsatishlariga ishonch bildirildi. Ma'lumot o'rnida o'tgan o'quv yilida akademik litseyni 148 nafar o'quvchi tamomlab, bitiruvchilarning barchasi oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirganligi quvonarli holatdir. Tadbir davomida bu kabi yutuqlarga erishishda o'zining jismoniy tayyorgarligi, odob-axloqi va albatta intellektual salohiyati bilan tengdoshlariga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh o'quvchilarning ota-onalari rahmatnoma hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bugun 4-sentyabr. Mamlakatimizda barcha bilim eshiklari o'z o'quvchilarini bag'riga olmoqda. Men shunday muborak kunda Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litsey ustozlari va o'quvchilarini chin qalbimdan muborakbod etaman. Men ustozlarim berayotgan bilimni a'lo darajada o'zlashtirib, kelajakda prezidentimga va xalqimga sadoqat bilan xizmat qilishga va'da beraman. Tadbirdan so'ng faxriy ustozlar ishtirokida o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun degan bosh g'oya asosida mustaqillik darslari boshlandi. Jarayonda 3 avlod ishtirokida ochiq muloqot va davra suhbatlari o'tkazildi.